navbatdagi lavha buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan taqdim etilgan bo'lib unda oyts kasalligiga chalingan va buni bila turib boshqalarga qasddan yuqtirgan ayol haqida so'z boradi ikki ming ikkinchi yil g'ijduvon tumanida tug'ilgan qiz o'n birinchi sinfni tugatgach oilasidagilar bilan kelishmay qolib uydan chiqib ketadi o'ziga tungi klubdan ish topib fohishalik bilan shug'ullana boshlaydi ikki ming yigirma birinchi yilda sog'lig'i yomonlashib tuman kasalxonasiga murojaat qiladi zarur tahlillardan so'ng qizda oif infeksiyasi mavjudligi aniqlanadi shu zahotiyoq shifokorlar uni ro'yxatga olishadi va majburiyatlari tushuntiriladi o'zida mavjud bo'lgan infeksiyani qasddan boshqalarga yuqtirsa jinoyat kodeksining tegishli moddasi bilan javobgarlikka tortilishi haqida ogohlantiriladi biroq qiz bunga amal qilmay boshlagan ishida davom etadi ya'ni u pul evaziga erkaklar bilan yaqin munosabatda bo'lib sheriklaridan kasalligini yashiradi qizda bu kasallik mavjudligini bilmasdim to'g'risi bilmaganligim uchun ham himoya vositasiz bir necha marotaba yaqin aloqada bo'lganman qilgan ishimdan xatti harakatlarimdan judayam pushaymonman o'z tengqurlarimga shuni aytmoqchimanki hayotda mana shunday palapartish hayot kechirmaslik kerak o'zini oqlash uchun ayol mijozlarimga kasalligimni aytgudek bo'lsam men bilan aloqa qilishmay <imitabili> qo'yadi va pul bermaydi degan sababni keltirmoqda ellik yuz ming so'm pul uchun oilasi farzandlari bor soppa sog' erkaklarga bu kasallikning naqadar yuqumli ekanligini bila turib qasddan yuqtiradi tergov harakatlari davomida mazkur ayol yigirmadan ortiq erkaklar bilan yaqin munosabatda bo'lib oif kasalligini yuqtirganligi ma'lum bo'ldi tasavvur qiling yigirmaga yaqin erkakning oilasi guldek ayoli bor demak bitta ayol va bir lahzalik ehtiyotsizlik shuncha oilaning boshiga kulfat yog'dirgan uning yuqumliligini hayot uchun xavfli ekanligini hamma biladi jinoyat ishlari bo'yicha g'ijduvon tuman sudida ayolning jinoiy harakatlari mazmunan ko'rib chiqildi va unga nisbatan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining bir yuz o'n uchinchi moddasi to'rtinchi qismi bilan ayblov e'lon qilinib uch yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi jinoyatga jazo muqarrar endi bu ayol qilmishi uchun qonun oldida javob beradi